Qiroatiga 30%. Assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz? Siz boya artistmi? Qo'shiqlar, kliplarda, anavi videoda Shu video olaylik. Ya men muxlisimanda bu kishining, yomon muxlisingizman sizni. Qashqadaryo, Surxondaryo degan Sevinch Ismoilova emasiz? Yo'q, Alexa. Alexa, Alexa. Rusmisiz? Mitiska. Doktormi? Mitiska degani? Mitiska aralash degani. Ha, aralash degani. Turmushga chiqmagansiz siz? Yo'q, chiqmagan. O'zi gapni lo'ndasi o'tsam, men sizni yaxshi ko'ramanda, shunga men sizni sevib qolganman, gapni ochig'i. Ishonmasangiz, man bunda jo'racha qizbacha olti tizalamayman-ku, lekin yaxshi ko'ramanda sizni, judayam muxlis, tentak muxlisim, sevamanda sizni. Shunga agar anaqa qilsangiz, menga turmushga chiqing, Yo'q. 10 ta ho'kiz beraman mahrga. Man sizga 20 ta beraman xohlasangiz. Yo, sigir ham qo'shamanda, faqat ho'kizning o'zi emas. Hozir meni gaplarimni hazil deb o'ylayapsiz. To'g'risi aytsam, men juda qattiq sevamanda. Ko'rasiz, hayajonlangandan qo'llarim quchib ketadi-da. O'zim ham o'zim. Ya, men seni chaqirmang, minsa kerak emas. O'zim Menejerdan chaqir, reklama qarab beraman. Menejer? Ha. Ya, qarang, bu yerda taqdirimiz hal bo'lyapti-da. Bilaman, agar men yaxshi variant bo'lmasam, biza qishloqda yaxshi. Sizga o'xshaganlar Instagram to'lib ketgan manda. Instagram ishlatasizmi? Ha, Instagram ishlataman. Instagramdaman. Bo'lmasam qarang, Jonibek oshnam ham uylanmaganda puli juda ko'p. Qo'y sotar, qo'y, Jonibek qo'ychiga turmushga chiqasizmi? Siz man yana variant ham topapsizmi? Ha, so'g'i ham bor, chak sot, so'g'i chakchi. Chakchi. Ha, miji loychi bor, miji loychi, miji. Keyin G'ofir bor, ko'zi siz nima qarab turaverasiz? Men senga aralashib. Bu kishi, ya to'g'risini aytyapman-da, mitiska dedingizmi? Shunga agar turmushga chiqmagan bo'lsangiz, ular hazillashyapman, men o'zimga turmushga chiqing, men muhabbatga ishonaman-da. Shuning uchun Man ishlamayman. Ish qilaman, karyeramni qilaman. Karyerani? Достойный chiqadi, достойный inson. Pul вообще umuman muhim emas. Boychi bo'ladi. Nechiga kirdingiz? Bo'ladimi? Chakchi bo'ladimi? Ya nechiga kirdingiz? 23ga. 23 ga kirdingiz. Siz достойный karyera qilg'izcha borku 50 ga kirasizda, o'zi qarang, bir joyga ketyapti yoshingiz. Yurtda siz tenglar 4 ta 5 ta bolasi borda bizirda. Zo'pining bolasi bor 23 ga kirgan, Chorosning qizi bor, Dilbarning singlisi bor. Shunday hammaning bolasi bor, siz qarib qolyapsiz-da. Qarib. Ha, 23. Ya siz nimaga hammasi aralashib qarab turibsiz? Qarib qolaman man. Ya to'g'risi aytyapman-da, shuning uchun agar xohlasangiz sizni man bir Lekin yildan yil sochlarim oshilib ketyapti, nimadir yoshli. Gapni bo'lyapsizda, mana qarang. Sizni bir ko'rsa muhabbatga ishontiraman. Mana bitta ichib ko'ring. Bitta ichib ko'ring. Tatatli suvlarni bitta ichib ko'ring siz. Men aytdingiz, bitta iching siz. Mana sizning ham ko'zingiz chiroyli ekan. Bitta ichib ko'ring. Muhabbat degan narsa uyg'onasizda. Shatot suvlarni ichsangiz. Iching, uzr. Uzr. Shatam kattada akam shatan kiyib kelganman-da, shunga oyog'imni chechilib ketyapti-da. Qanday qil? Siz olib yurgan mahsulotni mani shartnomam bor. Reklama qilasizmi siz ham shatot? Men reklama qilmayman, men pulga olib keldimda, shunga kecha oshnam ham ichgan ekanda, xotinga sevgi izhor ekan, xotin rozi bo'libdi-da. Shuning uchun sizga ham sevgi izhor qildim, ichirib. Iching, rozi bo'lasizmi deb o'tmami bu? Shatot o'tdi, siz o'tmadingiz. Yo'q. Sizni birov olmaganmi, olmaganmi? Kelib jabsizda, siznichi? Olmaganmi? Men taniysizmi? Aka, tanidingiz sizni. Kim? Mikrofonlaringizdan tanidik. Ko'rdingizmi mikrofonlar? Qiliqlaringizdan tanidik. Yo'q, ha? Nima? Man tanimadim lekin. Tanidim. Kameraga qo'lingiz ko'tarib turing. Xafa bo'lishadi.